sabardast baquvvat ekansiz hai qiynalyapsiz tekst yozib bering balanirovkay voy duat abdurahmon usto hamma narsani o'zi kamchiliklari bor boshida shunaqa komentariyalarni ko'rdim menga juda ham yoqdi assalomu alaykum aziz yurtdoshlar men abdurahmon ustov vlog sizlar bilan ko'rishib turganidan bahoyata xursandman o'tgan videolarimizda kamchiliklari juda ham ko'p ekan uzrimizni so'raymiz komentariyalarni ko'rdim menga juda ham yoqdi keyingi videolarimizda u videodan ko'ra yaxshiroq chiqarishga harakat qilamiz xudo xohlasa o'zi har bir ishni işte kamchiliklari juda ham ko'p bo'lishi mumkin bizlarda ham shunaqa bo'ldi o'zi ish kamchiliksiz bo'lmaydi shuig uchun bu videolarimizdan keyin pog'onama pog'ona chiqib yaxshiroq bo'lishga harakat qilamiz xudo xohlasa keyingi proyektlarimizda yaxshi joylar nimalar nima syomka qilishdi izohlarda qoldirsalaring o'zlaring sizlarni ham fikrlaringizni o'qib oh, chiqib xudo xohlasa shunga qarab bizlar ham video chiqaramiz o'zimizni proyektimiz bor hali vaqt bor u uchun chiqarishga yana uch to'rt oy bor unga uni yaxshilab o'rganib keyin aytamiz keyingi videolarimizda u nima uchun proyektlarimiz bo'lishini aytaman xudo xohlasa ish jarayonimni e, ko'rsatib ketaman qayerda ishlashimni keyingi video bu videoda emas yangi instagram ochdim instagramni sсilkasi tepada bor kirsalaringiz layk like bosinglar подписаться bo'linglar menga yoq Ij, ijod qilishimga harakat qilishimga sizlarni nimalar quvvat beradi menga shunga qarab men ham harakat qilaman qanaqa videolar chiqarishga keyingi videolarimizda xudo xohlasa bo'ladi keyingi videoda ish jarayonim qanaqa ishlashimni ko'rsatib ketaman xudo xohlasa подписаться qilib like bossalaring qancha tarqalsa agar qancha ko'paysa agar ko' p pросмотр bo'lsa shu layk bossalaring ko'proq like bosinglar keyingi videolarimizda ko'rishguncha sizlar bilan yana abdurahmon bulod